Той маросимлар эл юртымызның маданияты, манави савиясы даражасыны яқал көрсатуучы омиллардан бири десек, яңылышмайбыз. Афсуски, кейінгі пайтта бундай тадбирларны өткізішті шухрат парастлик, өзіні көз-көз қылыш, атрофта яшайотган адамларның хол ахволыны инобатга олмаслик, халқымызның урф-одатлары ва ананаларны менсимаслик кабы салбий иллатлар көзге ташланмоқда. Шундан келіп чыққан холда фуқаролардың өзін-өзі башқарыш органлары фаолиятыны муваффиқлаштырыш бойынша Республика кеңеші башқаруы ва нуроний жамғарма hamkorligida faollarning to'ylar, oilaviy tantanalar va boshqa marosimlarni ortiqcha sarf-xarajat va dabdabasiz o'tkazish yuzasidan mamlakatimiz xalqiga murojaat qabul qilindi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasida bo'lib o'tgan muloqotda ushbu dolzarb masala muhokamalar markazida bo'ldi. Bu yerda kelin chaqiruvi, kuyov chaqiruvi, quda Oila va ayollar masalalari bo'yicha komissiya tomonidan o'tkazilgan dolzarb murojaat muhokamasida bugun to'y hashamlar, hatto ma'rakalarni ham soxta obro' uchun o'tkazayotgan isrof va uvol, gunoh va savob tushunchasidan uzoqlashgan, xoyu-havas asiriga jamiyatning og'riqli nuqtasiga aylangan yon atrofimizdagi insonlar haqida so'z bordi. Faqat aholini, mansabdor shaxslarni ham mana shu xoyu-havas izdan quvib, hashamdor to'ylar o'tkazib, isrofgarchiliklarga yo'l qo'yayotganliklari Bugun jamiyatimiz tarafidan ham katta salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Ayniqsa yoshlarimizning mafkurasiga, ularning tarbiyasiga bo'layotgan salbiy ta'sirni bugun jamoatchilik ko'rib turibdi. Albatta, buni oldini olishda nafaqat davlat tashkilotlari, bugun jamoatchilik hamjihatlikda harakat qilishimiz lozim. Albatta, mana bugun mana bu jarayonda o'sha xoyu-havaslarga berilib, 3-4 soatlik bir bayramni, tadbirni deb umr bo'yi yiqqan, butun sarmoyasini sarflab yorib Ertasi kuni yillar davomida qarzlar to'lab yurishi bu aholining hayotiga, uning ijtimoiy turmushiga nihoyatda salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Albatta, bugun bu borada jamoatchilikni alohida e'tibor berishi, qonunchilik palatasida deputatlarimiz ham bu masalaga alohida e'tibor qaratishi, aks etishi lozim deb o'ylayman. Chaqiruv, quda chaqiruv, hammasi shunday ko'paytirib Toshkent poytaxtida shu bo'ladi-ku, nimaga bizga qilmaymiz deb darro Samarqandga yetib boradi. Birinchi navbatda Toshkentdan Samarqandga uchib boradi, bilmayman. Kamerada boradimi, nimada boradi? Ana o'tdi dabdaba ovozlik. Ertigi to'yxonalarga kirib bo'lmaydi. Bir 5ta ko'cha yopiq bo'ladi. O'ylaymizki, shu odamlar ham O'zbekistonda ishlab, mana shu yerda pul topayaptimi? A o'shani undan ko'ra shu bolasini institutga kirgizib, ilm bersa, ana undan katta foyda bo'ladimi? Mana ayrimlari aytadi. Shunday iqtidorli farzandim bor. Qani edi shuni kontraktiga pul to'lasa, men shunday O'zbekistonni bir buyuk farzandi bo'lardi deb. Fikr mulohaza yuritish uchun bugun o'tayotgan to'ylar xarajatini o'rtacha hisobiga nazar tashlash o'rinli. Kelin ko'ylak uchun 1000 dollar, mebellar uchun 5000 dollar, qimmatbaho mashina uchun esa 3000 dollar. Bu hali hammasi emas. To'y bazmlari uchun qancha mablag' ketadi? Bu savolga javob olish uchun poytaxtdagi to'y tantanalarini tashkillashtiruvchi firmalardan biriga telefon orqali bog'lanib ko'rdik. Edijor bilan gaplashdim. 85 mingdan tepasida, qarochi minyoni o'ziga qarab. Nech pulgacha? 85 mingdan 140 minggacha bor narsalar. 100 kishiga qancha ketadi? Bu faqat oziq-ovqat uchun-a? Faqat to'y uchun 85 mingdan 200 ta odamiz, o'sha aytganimda 17 million bo'ladi. Albatta, bu salat va ovqatlar uchun ketadigan xarajat xolos. Endi umumiy summani hisoblab ko'ring. Bir kunlik xoyu-havas uchun shuncha mablag' ketsa, bugun ushbu mablag'ga muhtoj qancha insonlar bor oramizda. Qo'mita yig'ilishida hatto dabdabali to'y o'tkazish uchun qarzga botayotgan insonlarning ayanchli taqdiri haqida ham so'z yuritildi. Murojaatda ko'tarilgan bu kabi masalalarning yechimi barcha mutasaddilar e'tiborida bo'ldi. Biz ko'p va xo'p murojaat etayotgan bu mavzuning dolzarbligi nega yo'qolmayapti? Bu masalaga qanday yondashuv zarur? Avvalo bir insonni orzu-havas soyasi ostida qilayotgan ishini o'rniga, muqobiliga bir yaxshi narsa bermasdan uni yomonlab bo'lmaydi. Mana shu ma'noda biz orzu-havas quli bo'lib qolayotgan insonlarga nisbatan, masalan, bugun ma'naviy jihatdan qilinayotgan ish harakatni, hattoki inson vafot etib ketgandan keyin ham uning yaxshiligi tomib turishligini anglata bilishimiz kerak. Bugun qabul qilinayotgan qonunlarimizda ham bu masala alohida normalarda o'zini aks etishi lozim deb o'ylayman.
Tadbirda to'y va markalarni tashkil etishda isrofgarchilikni oldini olishda jamoatchilik, fuqarolarning o'zini-o'zi boshqarish organlarining, nodavlat tashkilotlarining, ilmiy tadqiqot va ta'lim muassasalari, diniy idoralar faoliyati talabga javob bermasligi tanqid qilindi. Komissiya yig'ilishida endi bu masalani bir zum bo'lsa-da e'tibordan chetda qoldirmaslik, ushbu muammoni bartaraf etishni uning ildizidan boshlash shart ekanligi ta'kidlandi. Murojaatda va muhokamalarda ko'tarilgan barcha masalalar yechimiga qaratilgan aniq manzilli qaror qabul qilindi. O'g'loy Boltabayeva, Erkin Azimov, O'zbekiston 24 uchun Qonunchilik palatasidan.